Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlarga yangi loyihamizni taqdim etishdan avval sizlardan bir narsani iltimos qilmoqchiman. Biz qahramonlarimizga berayotgan shart-sharoitga siz ham o'zingizni ishontirishingizni xohlaymiz. Bizning qahramonlarimiz o'z yaqinlariga ayta olmagan gaplarini, dil so'zlarini, fikrlarini bizning loyihamiz beradi. Bunday imkoniyatga esa bizning taksofon yordam beradi. Demak, biz qahramonimizni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, Nargizaxon. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Xo'sh, siz bugun ayni daqiqada kim bilan gaplashishni, suhbatlashishni xohlagan bo'lardingiz? Bu jonim bilan. Bu joningiz bilan. Bu joningiz o'tib ketganiga ancha bo'lganmi? Ancha yillar bo'ldi. Ular bilan suhbatlashishni xohlaysizmi? Buni ilojisi bormi? Bizda bor. Faqatgina siz bunga o'zingizni ishontirishingiz kerak. Chindan aytyapsizmi? Ha. Mana bu taksofon siz uchun. Siz o'zingizni ishontiring. Bizda 4 daqiqa vaqt bor. Bundan unumli foydalaning va sizni hozir taksofonga taklif etamiz. Marhamat. Алло. Ассалому алейкум, Бужон. Сіз кеткен күндан бошлап, хар күні сізді еслеймен. Біламан, кеткенізге әнші еллер болды. Лекен, сіз білан, hayotimizda o'tgan har bir kunimizni yodga olaman. Bo'jon, esizdami? Bizga ertalablari nonushta tayyorlab berardingiz. Mehr va g'amxo'rlik bilan. Quymoqlar pishirib berardingiz. Sizni quymog'ingizning isi hali hamon. Hali hamon esimda. Bu is menda uy va iliqlik uyg'otadi. Bolaligimda ana shu quymoqlaringizni olib, teshikchalar hosil qilib, yuzimga yopib yugurib yurganim esingizdami? Ana shu quymoqlarni sizdan o'rganib, hozir ham tayyorlab yuraman. Har quymoq tayyorlaganimda sizni eslayman. Bu jonim. Esizdami? Sochlarim uzun edi. Ikkalamiz birgalikda o'smalar qo'yganimiz esizdami? Bu jonim. Qoshim xuddi sizikiga o'xshaydi. Birgalikda o'sma qo'yib, keyin yuvib tashardik. Rosa ham chiroyli turardi. Hovlidagi bog'imizga gullar, daraxtlar ekkanimizda bir gapni aytgandingiz. Bolam, mana shu daraxtlar sabr toqatdan keyin meva beradi degandingiz. Shunda tushunmagandim. Inson sabr qilsa, bir kun mas bir kun meva berishligini mana endi tushunib yetdim. Ey Bo'jon, siz pishirgan durdali patirlaringizning hidi hali hamon yodimda. Nargizaxon,
Azlar, mana suhbatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hurmatli tomoshabinlar, siz ham endilikda o'z fikr mulohazalaringizni taksafon bot manzili orqali yo'llashingiz mumkin. Chunki sizning fikrlaringiz biz uchun juda ham muhim. Yaqinlaringizni hayotligida qadriga yeting.